Akmal aka deng, Akmaljon deng, Akmaljon deng. Kim? Akmaljon aka, O'zbekistonda Akmal aka degan odam borda. Bormi? Ha, telefon beradi shunaqa blogerlar. Nokia. Nokia, qanaqa telefon kerak? Mana qo'limdagi. Nokia telefon hozir baterkasini nima qilyapsiz? Yana to'g'irlangda shunday. Tozalayapman. Qani? Mana. Akmal aka, Abbos aka Nokia telefon ishlatar ekan, baterkasini zaryadini qo'yyapsiz, ko'paytiryapsiz, zaryad qo'yyapsizmi? Assalomu Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Urgutdagi Jo'ralar do'konida mana reklamaga yetib keldi. Akmal akaga salom ayting. Boya borasan kelmadimi? Qaysi? Kichkinagina. Qanaqasiz? Kelmadimi u? Endi keladi. Aka, baterkani qo'ying telefonni. Telefonni qo'ying, telefonni qo'ying. Akmal aka, mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, telefon olib berishga har kuni olib bersak bo'ladi. Faqat shu Akmal akadan telefon olaman deb turib, Abbos aka kutyapti. Akmal akaga shu videoni yuborib, kommentariyasiga Abbos aka muxlislari Akmal akani отметка qilib ketinglar. Shunday davom ettira. Davom ettiradimi? Akmal akaga aytingchi, 9 ko'r 3 nechi? 33.